Oilamiz jamuljam, bunaqasi bo'lmagan. Kechasi soat 12, Andijondan kelganmiz. Bolajonim yotishini ko'rdinglarmi? Qanaqa ko'zinglarni quvontiradigan oila. Biza beshta qizmiz. Andijonda nechta uziyda qiz deyishdi oyisi? Uchta. Uchta uziyda qiz deyishdi. Rostdan ham bizada qizmi, o'g'il bolami yoki ko'ramiz. Qiz bo'lsak, oltita bo'lamiz. Allohimni bergan nima bo'lsa ham, otasi ham, onasi ham rozimiz deyaptilar. Qani, opalar, tortishni boshlaymiz. Agar, qani, tez, tez, tez tortamiz. Nima bo'lsa, o'g'il bo'ladi. Ko'p bo'lsa, o'g'il bola. Oxirgi chiqsa, o'g'il bo'ladi. Qizil pushti chiqsa, Qiz bola. Qani, opalari, aha. Boshing, boshing. Tayyormisizlar? Oyisi, opalari. Ura! Ura! Oy jon. O'zimdan aytib.